Стратегикалы маскелары данен, дысызны Флорида штатыге Атлантика океаны в Мексика боғазы бойды жолешкен Сулинбер Диорге етеклеймыз. Флорида нафақаттым соқылар, балки тошбақалар макеоны хамдар. Тошбақа гошты ва тхумесы дүнионың айрым бурчеклары да танқыз таом. Бұны чунген ақш хукуматы тошбақа олге чекілі оқоймақты. Чучук су хавзаларда тарқалген мана бу тошбақалар Осиода харидоргер махсулот. Роберт Вадли кабы махалли балықчылар уларны ушлап Хитой ресторанларыга пуллайды. Вадли оғли ордамида мана шу кўлнинг ўзидан 1300 килограмм жонивор йиғиб олмоқчи. Бу тошбақалар макони. Тошбақа гўштига асосан Хитойда талаб ошиб борган сари, сўнги 2 йил ичида маҳсулот баҳоси ҳам анча кўтарилган. Килосини 3 долларга пуллаймиз, деди Вадли. Biroq o'tgan yil oktyabrda Florida ma'muriyati cheklov joriy etdi. Baliqchilarga tijoriy maqsadda kuniga 20 tadan ortiq tutish man etilgan. Florida gubernatori Charli Krist hatto ovni vaqtincha to'xtatish niyatida. Tirikchiligimiz shu biznesga bog'liq axir. O'lja yaqin atrofdagi baliqchilik korxonasiga yetkaziladi. Timothy Thomas, korxona rahbarining aytishicha suv havzalarida nima ko'p toshbaqa, xavotirga umuman o'rin yo'q. Kelib bizning xo'jalik bilan tanishsin, ko'llarda qancha toshbaqa borligini ko'rsatamiz. Lekin ekologlarni bunday gaplar bilan yupatish qiyin. Yumshoq kosali toshbaqalar xavf ostida, deydi ular. Odam zoti ko'payib, toshbaqa kamayib ketyapti. Peter Pritchard yashirin bo'yinli bu jonivorlarni qunt bilan o'rgangan olimlardan. Ovni cheklash lozim, deydi. Floridada fauna avvalgidek emas. Avval ovchi xohlagan narsasini olib ketaverardi. Bugun ekologiya birinchi o'rinda. Ammo talab bor joyda taklif ham bo'ladi albatta. Hatto Amerikaning o'zida osiyolik jamoalarning toshbaqa go'shtiga ishtahasi karnay. Florida ovchilari nima bo'lmasin, ular talabini qondirishda davom etmoqchi. Shtat yovvoyi tabiatni muhofaza qilish komissiyasi masalani ovozga qo'yib hal qilish taraddudida. Steve Mort, Shohruh Hamro, Amerika ovozi televiziyasi.